Pul tog'a? Ha. Katta jo'rangiz tog'ing yoshligida dalboy bo'lgan deb aytdi. Shunday yoqasidan ushladim, tog'am hozir ham dalboyam deb aytdim. Qaysi biri? Kaltak. Bo'ldi, tog'ajon, endi gap yetalamayman. Haqiqiy erkak birovni gapini birovga yetkazmaydi. Bo'ldi, tog'ajon, siz maslahat bering, men rioya qilaman. Unda eshit, kimnidir yaxshilamoqchi bo'lsang, yuziga ayt, o'ylashini kutma. Kimnidir yomonlamoqchi bo'lsang, yuziga ayt, ketishini kutma. To'lik tog'a, Ha, yaxshidan bog' qoladi deganday Samarqandni o'ldirib, daraxt ekib tashing. Ya o'tgan yili 100 ta daraxt ekdim, birontasi ko'kargan yo'q. Ko'chatni zo'r olmaganingizdan keyin shuda. Zo'ri qayda bormish? Mana o'zimiz Samarqandda yetishtiradi birinchi qo'l. Assalomu alaykum. Qanday, Ramazon? Bizga daraxt kerak. Qanaqa daraxtlar? Bizda mevali daraxtlarni har xil turidan bor. Qanaqalari kerak misol uchun? Gilos bor mana. Katta-katta yedek bo'ladi mevalari, ishonchli. Mana bu yerga intensiv giloslarimiz bor. Tagi maksimum 14 ga urilgan. Ekkaningda hosil beradi. Aka beshtong. Biz ham подписчик lar kelsa kelishtirasizmi? Albatta kelishtiramiz. Oftomigachi? Oftobiga ham kelishamiz. Bo'lsa haydang dalaga. Oho, kattaligini. Oftom oluvchilarga доставка ngiz bormi? 12 viloyatga доставка miz bor. Pastda nomer qoldiramiz, murojaat qilaverasizlar.